Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz muxlislar. Bugun menda sizlar uchun juda ham bir zo'r xushxabar bor. Bugun Navoiy viloyat jinoyat sudida biz bergan apellyatsiya instansiyasi bo'yicha ish ko'rib chiqildi. Ya'ni o'sha siz sevgan Karvon qo'shig'i masalasi ko'tarildi va bu qo'shiqni men eshitishga haqqim bormi, kimdir huquqlarini buzdimmi, yo'qmi, javobgarlikka tortilishim kerakmi, yo'qmi, hamma savollarga oydinlik kiritilib va bu sudda men bugun g'alaba qozondim. Demak, Karvon qo'shig'ini ijro etishga haqqim bor. Bu sudda meni g'alaba qozonishimga katta yordam bergan Pray Legal xalqaro advokatlik firmasining advokatlariga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Sherzod aka, Davron aka, Irina, kattakon rahmat. Sizlar haqiqatan ham o'z ishlaringizni ustalarsizlar. Muxlislarimga esa mana siz sevgan Karvon qo'shig'ini endi biz yana konsertlarda jonli ravishda ijro etishga haqqimiz bor. Xudo xolasa konsertlarda bu qo'shiqlarni birga aytamiz. Eslaringizda bo'lsa, bundan 4 oy, 5 oy oldin bu qo'shiqlarni boshqa hech qayerda ijro etmayman deb tushuntirish xati ham yozib kelgandim. Lekin va shu paytgacha hech qayerda bu qo'shiqlarni ijro etganim yo'q. Lekin bunga qaramasdan ular baribir meni sudga berishdi va sudda mana bugun biz g'alaba qozondik. Chunki haqiqat egilishi mumkin, bugulishi mumkin, lekin hech qachon sinmaydi. Allohga behisob shukr, bugungi sudda bizni yuzimiz yorug' bo'lib, hech kimni huquqini buzmaganligimiz aniqlanib, ma'muriy javobgarlikka tortilmasligimiz va nima deydi, любой joyda, xohlagan joyimizda bu qo'shiqni ijro etishimizga haqqimiz borligi bugun isbotlandi. Yana bir bor Karvon qo'shig'ini muxlislarini chin yurakdan tabriklayman. Inshaalloh bu qo'shiqlarni yana sizlar bilan birgalikda ijro etish nasib etsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammamizni bu g'alaba bilan chin yurakdan tabriklayman.